Hammaga salom. Bizda qisqa hazillar ketma-ketligi. Bizning birinchi ishtirokchimiz Abror Abdurahmanov. Luiza Rasulovaning Instagramda rasmlarini ko'rgan qo'ylar yig'ilish qilishdi va yig'ilishda o'zlaring bosinglar, uniki iskustvenniy, zato bizanki chistiy jir deb aytishar ekan. Keyingi ishtirokchimiz Hayot O'rasbayev. Do'stim, hech ham xafa bo'lma. Birinchi ish yopildimi? Albatta, ikkinchisi ochiladi. Bilaman, men ham jug'lay deganman. Keyingi ishtirokchi Sardor Shamsiyev. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, siz uchun juda ham katta foydasi bor ekan, ayniqsa cho'kayotgan odamga. Keyingi ishtirokchimiz Abror Rajabov. Hazil hazilni tagi zil deyishadi. Juda ham hazilkash opamiz, eri bilan hazillashib, boshqasi erga tegib ketibdi. Qizlarimiz yigitlarning xiyonatlarini kechirishlari mumkin, lekin hech qachon to'yga borishdan oldin prichoskasi va makiyajini buzib qo'ygan salonchini kechirishmaydi. O'zbek qizining qo'lidan ikki narsani tortib olib bo'lmaydi. Birinchisi sevgan yigitini, ikkinchisi o'rayotgan qizini. Zo'r narsalarga erishish qiyin. Yoki noqonuniy bo'ladi, yoki qimmat bo'ladi, yoki direktdan javob yozmaydi. Yangi tug'ilgan chaqaloqqa kulguch qo'yish uchun ikkita qo'lini bitiga bosgan. Shu men tug'ilgan paytdan kimdir patinga matingasini bosib ketgan-ku.